Salom do'stlar. Uskoyning YouTube'dagi kanaliga xush kelibsiz. Bizning kanalimizda eng yangi va ishonchli bo'lgan ICO proyektlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Bugungi sizlarga tanishtirmoqchi bo'lgan ICO proyektimiz nomi Prontopay deb nomlanadi. Ushbu ICO proyekt ro'yxatdan o'tgan har bir foydalanuvchiga 100 Pro tokendan 300 Pro tokengacha bo'lgan bonus sifatida foydalanuvchilarga taqdim qiladi. Bu degani $10 $35 bo'lgan mablag'ni siz sarmoyasiz ravishda ishlab topishingiz mumkin. Ushbu ICO proyektga do'stlaringizni taklif qilganingiz evaziga 25 Pro tokenini bonus sifatida yana qo'shimcha ravishda taqdim qiladi. Ushbu ICO proyekt tez kunlarda birjaga chiqishi kutilmoqda. Do'stlar, omadingizni sinab ko'ring. Endi bo'lsa, ushbu proyektdan qanday qilib ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'tamiz. Ro'yxatdan o'tish uchun yuqorida joylashgan Sign up tugmachasini bosamiz. Ochilgan oynada ismimiz, familiyamiz, elektron adresimiz va elektron adresimizni qayta tasdiqlagan holda parolimizni kiritamiz va eng pastdagi katakchaga My Azure Wallet kashlogimizni yozamiz. Hamda qonun qoidalar bilan tanishib chiqqanligimiz haqida galochka qo'yib, Submit Info tugmachasini bosamiz. Mana do'stlar, bizga 100 Pro tokenini bonus sifatida sayt taqdim qildi. Endigi qiladigan ishimiz yuqorida joylashgan Verify Your ID bo'limiga o'tamiz. Ushbu bo'limda biz o'zimizni shaxsimizni tasdiqlovchi hujjatimizni skaner variantini va mana bu holda rasmga tushib saytga joylashimiz kerak bo'ladi. Joylab bo'lganimizdan so'ng Click to Submit for Approval tugmachasini bosamiz. Ikkinchi qiladigan ishimiz Add Your Wallet Address bo'limiga o'tishdir. Ushbu bo'limda biz agar My Azure Wallet kashlogimiz tasdiqlanmagan bo'lsa, uni mana shu joyga kiritamiz va pastdagi katakchaga galochka qo'ygan holatda Save My Wallet Address tugmachasini bosamiz. Shundan so'ng 3-chi sahifaga o'tamiz. Va bu yerda Telegramdagi username'imizni va Twitterdagi username'imizni va pastdagi katakchaga My Azure Wallet kashlogimizni yozgan holda Submit tugmachasini bosamiz. Shundan so'ng bizga referralni ssilkamiz beriladi. Ushbu ssilka orqali siz do'stlaringizni taklif qilgan holatda qo'shimcha sarmoyasiz daromad topishingiz mumkin. Do'stlar, sarmoyasiz ravishda ushbu ICO proyekti yordamida pul ishlang. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yangi ICO proyektlar har kuni kanalimizda berib boriladi. Salomat bo'ling.